Do'stlar, Qor City, Qor saroyiga dam oluvchilar kirgizmayapti ekan. Shuning uchun hozir ko'pchilik mana tunneldan o'tgandan keyin, birinchi tunnel o'tgandan keyin o'ng tarafda shu qor uchun joy bor ekan. Hamma shu yerda mana. Mabodo kelmoqchi bo'lsalaring, shtonga kelaverasizlar. Qor City, Qor saroyida qor ko'p erib ketibdi. Shuning uchun yerga ham odam qo'ymayapti. Mana hamma shu yerda. Ikkita tunnelda orasiz, kelaverasizlar ana shu yerga mana. Manzara o'ta chiroyli. Mana ballonchik hamma yo'limiz bor. Ana bo'lmasa. Kelaverasizlar hammalar. Do'stlar, Qor City, Qor saroyiga dam oluvchilar kirgizmayapti ekan. Shuning uchun hozir ko'pchilik mana tunneldan o'tgandan keyin, birinchi tunnel o'tgandan keyin o'ng tarafda shu qor uchun joy bor ekan. Hamma shu yerda mana. Mabodo kelmoqchi bo'lsalaring, shtonga kelaverasizlar. Qor City, Qor saroyida qor ko'p erib ketibdi. Shuning uchun yerga ham odam qo'ymayapti. Mana hamma shu yerda. Ikkita tunnelda orasiz, kelaverasizlar ana shu yerga mana. Manzara o'ta chiroyli. Mana ballonchik hamma yo'limiz bor. Ana bo'lmasa. Kelaverasizlar hammalar.